G'ayrat Do'stov yana paydo bo'lib qopti. Nima uchun ayrim bir ikkita chalasavod saroy mullalari chiqib olib Saroy mulla, chala mulla deyapti. G'ayrat Do'stov. G'ayrat Do'stovni xalqi dardini ko'tarib chiqmagan bu odam. O'zini g'ami bor, o'zini tashvishi bor buni deganimda qancha odam menga malomat toshini otdi. Nima bo'ldi? Isboti nima bo'ldi? Mana oxiri nima bo'ldi? 110 million pul yig'ib berishganida xalqi dardini tupurib 110 millionni olib yeydi. 110 million pulni man bir so'mini yeganim yo'q. Man o'sha payt ham aytganman. Uni hisobini beraman deganman. Manga Abdurahmon Tashanov, Ilyos Safarovlar mani oldimga olib borishganda man olmaganman. Anaqa, xudo xohlasa, man yaxshi pullarni ishlating. Endi nima planlaringiz bo'lsa, o'zingizga, xudo xohlasa, ishlating. Avvalambor salomatlik. Rahmat, e'tiboringlar uchun rahmat. Rahmat, e'tiboringlar uchun rahmat. Kun o'tdi, vaqt o'tdi, pul tugadi, endi chiqib turib yana baqirishni boshlayapti. Xalq dardi deb, saroy mulla deyapti. Voy G'ayrat Do'stov. Saroy mulla deyish, ya'ni sanda shunaqa qobiliyating bormi? San kimni mullasisan san? San Trampni mullasimisan? Epshteynni mullasimisan san? Sanda or nomus bormi, G'ayrat? Erkak kishi patinkasini yirtig'ini ko'rsatmaydi. O'zbek jamiyatida erkak rujulati bor, nomusi bor odam patinkasini yirtig'ini ko'rsatib, hayotim qiyin bo'lib ketyapti demaydi. Bu nomus bu. Nimaga sandan foydalanishyapti? Bu jamiyatda shunaqa narsani ko'tarib, mana muammo, problema deb ko'rsatish uchun qilishyapti. San o'shanga o'ynab beryapsan. Patinkasini yirtig'ini ommaga ko'rsatib, mana xalq dardi, 100 million bersa, ha bo'pti deb indamay ketish bu benomuslik edi o'zi. To'g'rimisa? Jim turing. Oq oling bitta men. Bu benomuslik edi bu. O'zbek nomi bilan o'ziga bek degani. Bir ma'noda O'g'uzbek ham degan ma'nosi bor, lekin biz o'zbek hozirgi etimologiyada o'ziga bek deb tushunamiz. O'zbek og'zi qonga to'lgan paytida ham nomusi, hamiyati uchun tupurmagan xalq. Og'zidagi qoni, tishi to'kilib ketgan, qon to'lgan bo'lsa ham nomusini saqlab, tishini tishiga bosib o'tirgan o'zbek xalqi. Patinkasini yirtig'ini ko'rsatib, odamlarga dard, hamdard, xalq dardi deb baqirmagan. O'zbek emas bu. Bunaqa baqirishlik o'zbekni hamiyatiga to'g'ri kelmaydi. Endi chiqib ikkita bolangni ko'rsatyapsan. Sanda o'zi uyat yo'q ekan o'zi. Saroy mulla deb qo'yasan. Ey, chala mulla deb qo'yasan. San nima to'liq mullamisan san? Voyda deb yig'layapsan, bolangni ko'rsatyapsan. Mana och qolib ketdim qilib. Ha, bolangni ko'rsat. Bolang bilan baxtli ekaningni ko'rsat agar qo'lingdan kelsa. Ertaga o'sha bolalaring katta bo'lsa, o G'ayrat Do'stov, bolalaring katta bo'lganda aytadi senga. Biroz nomusi bo'lsa aytadiki, dadam deydi, bizdan foydalanib yig'lagan ekan xalqqa chiqib deydi. Qanaqa bosh ko'tarib yuradi bolalaring? Senga farqi yo'q bo'lsa mayli, farqi yo'q. Lekin xalqimizdan yana bir ma'noda tashakkur aytmoqchimanki, xalqimiz ko'zi ochiq, ko'zi ancha ochiqligini ko'rsatyapti. Endi bularga aldanmayapti. Ko'ryapsizlarmi? Bittasi yo'qolsa, ikkinchisini oldinga surishyapti. Bittasiga yetarli javob berilsa, boshqasini oldinga surishyapti. Ozodlik, BBC, Eltuz bularni hammasi axlat ekanligini xalq tushunib bo'ldi. Endi ichimizdagi blogerlar ichida kim haqiqatparvar, kim bunaqangi orqa tomondan jirkanch odam ekanligini xalq ko'rib boryapti.